assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi mavruzamiz nomi oqimlar strukturasining tipik matematik modellari ushbu mavani biz oltita reja asosida ko'rib chiqamiz birinchi rejamiz apparatdagi oqimlarning tuzilishining tipik matematik modellari ikkinchisi ideal siqib chiqarish modeli uchinchisi ideal aralashtirish modeli to'rtinchisi diffuzion modellar beshinchisi yacheykai modellar oltinchisi kombinatsiyalashgan modellar qurilmadagi oqimlarning tuzilishini tipik matematik modellari te oqimda oqimda amalga oshiriladi oqim texnologik jarayonlarni kechishiga sezilarli ta'sir ko'rsatadi shuning uchun matematik modellashtirayotganda uning ta'siri hisobga olinishi kerak misol tariqasida shu yerda quvurlarda suvning yoki gazning oqimlarini misol tariqasida keltirishimiz mumkin har qanday oqimning o'zining tuzilishi bo'yicha murakkab hisoblanadi laminar oqim biz buni oldingi fanimizda ham ko'rgandik laminar oqim deb Reynolds ming 2320 dan kichik bo'lgan oqimlarga aytiladi turbulent oqim bu yerda Reynolds ikki 2320 dan katta bo'lgan oqimlar bilan aytiladi farq qiladi chunki laminar oqima turbulent oqima asosan tezliklari bilan farq qiladi oqimlarning har xil joyda tezligi har xil bo'lishi mumkin turg'un zonalar bo'lishi mumkin oqim tezligining o'zgarishi oqim tezligining o'zgarishi ko'pincha bir xil quvurlarda turbalarning diametrini o'zgarishiga asoslanadi turg'un zonalar bo'lishi mumkin turg'un zonalar aksariyat hollarda tezlik bir xil bo'lgan holatlarda bo'ladi va boshqa oqimlar tuzishga ta'sir ko'rsatuvchi faktorlar texnologik jarayonlga ketishiga ta'sir ko'rsatadi va shuning uchun ham matematik modellashtirish hisobga olinishi kerak oqimlarning oddiygina texnologik jarayon kecishiga ta'sir ko'rsatishini biz ekstraksiyada rektifikatsiyada umuman modda almashinishlarda yoki deylik issiqlik almashinish jarayonlarida oqimlarning tezliklarini inobatga olishimiz mumkin bo'ladi oddiygina issiqlik almashinish jarayonida biz bilamizki oqim tezligini qancha yuqori qilsak issiqlik almashinish jaryonid shuncha yuqori bo'ladi motor almashinish jarayonlarida oqimning tezligi inobatga olinishi kerak shuning uchun ham barcha jarayonlar hisoblanayotgan paytda diffuziya koeffitsiyentimi issiqlik berish koeffitsienthisoblanai oqimlarning tuzii o'zgarishiga bir necha xil usullar mavjud masalan oqimlarning tuzish to'g'risidagi informatsiya apparatning bir nuqtasidan tezlikni bilgan holda olish mumkin ya'ni tezlik maydonlari ko'riladi bu albatta juda murakkab masala yana boshqa k yo'l bo'lib unda oqimlarning soddashigan fikriy modellari quriladi birinchi bosqichda juda soddalashtirilgan modellar ideal oqimlar modellari tuziladi ikki xil ideal oqimlar modellari mavjud birinchisi ideal siqib chiqarish va ideal aralashtirish modellari ideal siqib chiqarish modeli bu model asosan modda porshii harakat qilyapti deb qabul qilinib olish mumkin zarracha tizimda bo'lish vaqti bir xil bo'lib u tizimning hajmiy sarfiga nisbatancha aniqlanadi ideal siqib chiqarish modeli quyidagi e, matematik ifoda orqali aniqlanadi mana sxemadan ko'rinib turibdiki kirayotgan oqimda mana bu yerda ko'rilayotgan zarrachalar bir xil vaqtda apparatda bo'lib va chiqib ketishini olishimiz mumkin bo'ladi ushbu sxema ideal siqib chiqarish modeli sxemasi hisoblanadi obyektning pog'onali turtkisi bo'lgan reaksiyaga quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi ya'ni pog'onali turtkidan so'ng ma'lum bir vaqtdan so'ng chiqishga o'zgarish paydo bo'ladi u obyektning pog'onali turtki bo'lgan reaksiyasi yani quyidagi sxema grafik orqali ko'rinishi mumkin impuls turtkiek reaksiyasi quyidagicha bo'ladi yuqoridagi <laughs> xarakterlardan ko'rinib turidiki deal siqib chiqarish modeli toza kechuvchan zveno deb qarash mumkin kechikish tizimning hajmi oqimning hajmi tezligiga bog'liq bo'ladiideal siqib chiqarish modeli misol qilib to apparatlarda ketayotgan <laughs> jarayon <laughs> kei unda tubaning uzunligi uning diametriga nisbatan yuzdan katta bo'lishi kerak oddiygina qobiq trurbali iiqi almashinish qurilmalarida trubalarni ichida harakatlanayotgan moddalarning oqimini porshinli siqib chiqarish deb olishimiz mumkin bo'ladi ideal aralashtirish bu model asosan modelning butun oqimda bir xil taqsimlanishi qabul qilingan ya'ni bu apparatga kirgan modda bir zumda butun apparat hajmida bir tekisda taqsimlanadi ideal aralashtih modeli matematik ifodasi quyidagicha hisoblanadi ya'ni modda konsentratsiyai o'zgarishi moddaning apparatga kirishi va chiqishda konsentratsiya farqiga apparatga bo'lish vaqtiga bog'liq ideal aralashtira modelni sxemasi quyidagicha ko'rish mumkin mana deylik bitta modda kelyapti bu yerda kamida ikkita fazadan tashkil topgan bo'lsa bu yerda aralashtirish organi qo'yilgan aralashtirish organining vazifasi biz bilamizki uning moddaning ikkita moddaning bir biriga aralashish ideal bo'lishi uchun har bir qismda uning konsentratsiyasi bir xil deb qabul qilamiz va aadan chiqib ketayotgan paytda to'liq aralashib beradi bu yerda ko'pincha aralashish protsessini ko'rish mumkin bo'ladi a ushbu sxema aralashtirishning matematik yoki aytamiz sxematik modeli hisoblanadi va u quyidagicha grafiklar asosida quriladi chunki boshlanishida ikkita moddaning aralashishi ham bir xil tekslikda keyinchalik bir xil konsentratsiyaga ega bo'ladi diffuziyon modellari diffuziyani biz oldingi imada ko'rib chiqamiz bu ko'pincha modda almashinish jarayonlariga kechadigan modellar hisoblanadi bir parametrik va ikki parametrik diffuziyon modellari mavjud bir parametrik diffuzion model bu model asosini ideal siqib chiqarish modelini tashkil qilib unda undan farqi unda apparat tuzilmasiga aralashish mavjudligidir bu apparatning matematik model tuzilayotganda quyidagi shartlar qabul qilinadi birinchisi moddaning konsentratsiyasini o'zgarishi koordinatalaru funksiyasidir moddaning konsentratsiyasi diffuzion modellarda o'zgaradi chunki moddaamashish jarayonida bittasida ikkinchisiga o'tish fazalariga o'tishi modaning konsentratsiyaini o'zgarishiga sabab bo'ladi ikkinchisi qurilayotgan kesim yuzasida modda konsentratsiyasi o'zgarmas bo'lishi va uchinchisi oqimning hajmi tezligi va uzunligiga aralashish koeffitsiyent koeffitsientlari apparat kesimi yuzasia va uning uzunligi bo'yicha o'zgarmasligidir ushbu shartlarni hisobga olganda uning tenglamasini quyidagicha yozishimiz mumkin bo'ladi bu yerda turbulent diffuziyaning koeffitsiyenti biz bilamiz modda almashinish jarayonida ko'pincha turbulent diffuziyalar bo'ladi diffuziya o'zi bilan moddanig bir modda ikkinchi modda lekula aralashishigaisol bo'ladi bu tenglamani esa chiqaihda farqini ko'rishimiz mumkin bo'ladi mana bu yerda sxemasi bir sxemasini modelni ko'rib chiqishmiz mumkin bo'ladi mana deylik bir modda kelyapti chiqadi ikkinchi moddadan qaytayotgani ya'ni modda almashinish jarayonida qaytayotganligi uchun birdan ikkinchi fazaga o'tayotganda qaytishi mumkin shuning uchun ham biz buni diffuzion model deb olamiz ikki parametrik model bu yerda modda almashinish jarayonida kechayotgan nima ikki parametrik difuiy model bo'ladi bitta kirayotgan moddaning o'zida yutib chiqib ketishi va bir moddani ikkinchisiga yutilish jarayoni bu yerda asosan mana bunisi ajratuvchi yuzi orqali modda almashinish jarayoni kechyapti bu yerda ko'pincha modda almashinish murakkab yoki jarayoni yokijarayonlarni musoara da olishmiz mumkin bo'ladi va o'z navbatida avbtid va boshqa krie shunga qarab hisoblanadi bularni grafiklarini pog'onalar quyidagi grafiklar asosida joylashtirishimiz jmumki yacheykali obyektlar bu modelda ketma ket ulangan ideal aralashish aralashish modelai ko'rish va tasavvur qilish mumkin bunda har bir yacheyka ideal aralashish modeliga mos keladi ammo yacheykalarning aralash aralashtirgichi yo'q yacheykali modelning matematik ifodasi mta chiziqli birinchi tartib differensial tenglamadan tashkil topgan bo'ladi va yacheykalar matematik model semasi quyidagiha bo'ladi biridan to ikkinchisida o'tgancha oxirgi bu aralashtirgichlarning soni texnologik jarayondan kelib chiqib soni tanlanadi va ularning impulsi o'tis sxemasi quyidagicha bo'ladi kombinatsiyalashturg'u zonali vayfasi bor aylanma oqimla bor jarayonlar kombinatsiyalashgan modellar yordamida ifodalanish mumkin bo'ladi bu oqimlarning mavjudligi tajriba yo'li bilan kirsh ko'rsatkichlari o'zgartrib chiqish ko'rsatihlari o'zgarish yo'l aniqlash mumkin bo'ladi har xil oqimlar mavjud bo'lgan jarayonlar impulstur bo'lgan reaksiya va ularga har qanday belgilar chiqaylik turg'un zonali ideal aralashtirib chiqargan modelni uning s ikki chizigini ko'rish mumkin bo'ladi birdaniga ikkita uchta modda kirib bittasi bo'lib chiqadi bu yerda ko'pincha kimyoviy jarayonlarni misol tariqasida olishimiz mumkin bo'ladi ideal modelni belgilash uning es isigni ko'rishimiz mumkin bo'ladi ideal idealashish modeli va u bitta ikki va parallel ongan ikkitasiga ketishi ideal chiqib chiqarish modelini ideal aralashtirish modeli belgilangan uning quyidagi ko'rinishda bo'ladi bypassli bor ideal esa quyidagi ko'rinishda bo'ladi ushbu ma'ruzani mustahkamlash uchun quyidagi savollarga javob berib o'zingizi o'zlashtirganingizni bilib olishingiz mumkin bo'ladi va ushbu ma'ruzadan tashqari yana kerakli va qo'shimcha ma'lumotlarni ki, ana bu keltirilgan adabiyotlardan olishingiz mumkin bo'ladi